بسم الله الرحمن الرحيم. En şefkatlik, en mehriban Allah'ın ismi bilen başlayayım. إذا السماء انفطرت Asman yerilgan çağda, وإذا الكواكب انتثرت yıldızlar tökülgen çağda, وإذا البحار فجرت denizler birbiriga qo'shilgan çağda, وإذا القبور بعثرت qabirlar asti üstü qilingan, ya'ni o'liklar chiqarilgan çağda, علمت نفس ما قدمت وأخرت. her odam ilgari keyin qilgan ishlarining hammasini biladi. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ey inson, seni merhametlik Rabbinga osiylik qilishga nima oldi de? الذي خلقك فسواك فعدلك. U seni yaratdi, a'zolaringni bejirim, qomatingni tuz qildi. في أي صورة ما شاء ركبك. Seni u xohlagan shaklda qurashtirdi. كلا بل تكذبون بالدين. Hergiz unda qilmanglar. Ya'ni Allohning keramiga mag'rur bo'lmanglar. Ey Makka kuffarlari, balki sizlar dinni inkor qilasizlar. وإن عليكم لحافظين. Halbuki sizlarning ustinglarda sizlarni kuzatib turg'uchi farishtalar bor. كراما كاتبين. Ular Allohning dargohida hurmatlik farishtalar bo'lib, sizlarning so'zlaringlarni va amallaringlarni yezib turdi. يعلمون ما تفعلون. Ular qilmishinglarni bilib turdi. إن الأبرار لفي نعيم. Mu'minlar shak shubhisiz jannatda bo'ladi. وإن الفجار لفي جحيم. Kafirlar shak shubhisiz do'zaxda bo'ladi. يصلونها يوم الدين. Ular qiyomat kuni do'zaxga kiradi. وما هم عنها بغائبين. Ular hargiz do'zaxdan ayrilmaydi. وما أدراك ما يوم الدين. Qiyomat kunining dahshatligining qandoqligini qandoq bilalaysan? ثم ما أدراك ما يوم الدين. Qiyomat kunining dahshatligining qandoqligini qandoq bilalaysan? يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. O kunda bir odamning yana bir odamga yordam berish qo'lidan kelmaydi. Bu kunda hukm Allohga xosdir.